Dilnoza Kubayeva muxlislari uchun ushbu videorolik. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Albatta siz ushbu videorolik ostida bir donadan like tugmasini bossangiz, Dilnoza Kubayeva haqidagi videorolikni e'tiboringizga taqdim etamiz. Dilnoza Kubayeva o'zbek kinosining eng qimmat aktrisasi deb topildi. Rejissyor va prodyuserlarning fikriga ko'ra, Dilnoza Kubayeva injiq va mas'uliyatli ijodkor. Bu haqida zamon.uz nashri yozmoqda. Ma'lumotga ko'ra, Kubayeva seriallarda suratga tushishni yoqtirmaydi. Uning kunlik gonorar miqdori 500 dan 700 AQSh dollarigacha tashkil etadi. So'rovnoma natijalariga ko'ra, keyingi o'rinlarni Asal Shodiyeva, Zarina Nizomiddinova va Shahzoda Matchonovalar egallagan deyiladi xabarda.